Agar yordam bo'lsa ko'p narsam to'g'ri. Bu 11 yoshlarda bo'lganlar deb, 11 yosh 11 yosh edi. Mana ambulatoriya nimasi mana. Mana hozir mana mamut velosipedni haydab yuribdi, sog'lom. Mana mamuni qaranglar. Bitta doni burnidan bitta polip oldiraman deb shu holatga tushib qolinganda. Tug'ilganlik haqida berdi. Men tug'ilgan paytdan boshidan nima qilgandim, yo'lda tug'ilmani oilada tengoch qardim. Nima? Hech qanaqa nima bo'lmaganda. Normal tug'ilgan bo'ldi demoqchiman-da. Ko'p izlanish qildim. Mana shuni kartalargacha olib qaytdimki men. Endi doktor bo'lib ketasiz, boshdan o'tgan tabib bo'ladi-da. Birinchi o'rinda bolangiz uchun hamma narsaga tayyorsiz. Bolangiz uchun hamma narsaga tayyorsiz. Hammasi shu nimada tushgan joylarda. Bu bemalol o'zini tutib ola olar ekan de, hali ancha anaqa. Hozirdan qilsa bo'ladi. Mana qizlar ko'rasizlar, faqat briket qo'ydirish kerak edi. I ovqat o'zi yesa yurib ketar ekan bemalol. I keyin operatsiyasi bor ekan 20 ming. 150 million pul beradi. Agar kim yordam bermoqchi bo'lsa, murojaatim. Bu hammamizning ehsonimiz bo'ladi. Hammamizning ehsonimiz bo'ladi. Tarqatgan ham, pul to'la olmay qolgan ham, misol uchun kim mashta ko'rib turgan insonni barchasi misol uchun bitta arzimagan bitta laykingiz bunda qo'lingizda bosib qo'yganingiz va отправить qilib qo'yganingiz tegiga odamni belgilaganingiz. Inshaalloh ehsonni javobi ehson bo'ladi. Bu ota-ona birinchidan qarib qolishibdi. Onalari ham uzun mulkillab qolishgan, uyi sotib olishgan, mashinani sotib olishgan, uch xonani ikki xonaga necha yildan beri uzun ada ishlamaydilar, oyi uzun o'zlariga qaramaydilar. Agar de kim yordam bermoqchi bo'lsa, aynan Yunusobod da Ahmad Donish 13-kvartal, 23-dom, 79-xonadon.